Inson yaralibdiki tog' va fotiga qadar salomatligini, yoshligini va go'zalligini saqlab qolish uchun tinmay harakatda, izlanishda bo'ladi. Bu borada maxsus adabiyotlar o'qib, ijtimoiy tarmoqlardagi maqolalar bilan tanishib, mutaxassislarga uchrab, o'ziga to'g'ri keladigan maslahatlarni lozim tutadi. Biz Muslimat o'z jamoasi ham opa-singillarimizga umuman salomatligiga e'tibor beradigan barcha insonlarga yordam berish maqsadida salomatlik va go'zallik sirlari rukni ostida turkum ko'rsatuvlarni tashkil etdik. Ilk suhbatimiz Andijon viloyatidan tashrif buyurgan Nozima Ozodbek qizi bilan bo'lib, insonning xulq-atvori ichki organlar faoliyatiga qay darajada ta'siri haqidadir. Assalomu alaykum Nozimaxon. Va alaykum assalom. Suhbatimizga xush kelibsiz. Rahmat. Aytingchi, insonning xulqi o'zining salomatligiga qay tarzda ta'sir qiladi? Masalan, biz tabassum qilsak, atrofdagilar ham bizni tabassumimizni ko'rib xursand bo'ladi. Agar qovog'imizni solib g'azab qilsak, atrofdagi kulib turgan inson ham o'zidan o'zi bizga qarab o'zgarib qoladi. Xuddi o'sha xulqimiz tashqariga ta'sir qilgandek, o'zining organizmiga ham, ya'ni salomatligiga ta'siri bormi? Izohlab bersangiz. Avvalambor assalomu alaykum. Birinchi o'rinda insonda g'azab quvvatini, arzimagan narsalarga g'azab quvvatini sarflayversa, buni o't yo'lidagi shamollashlarga, o't yo'lidagi dimlanishlarga, o'tni, o't qopidagi suyuqliklarni aynishligiga olib keladi. Va buni natijasida jigar faoliyatiga qattiq salbiy ta'sir qiladi. Agar bu holatimizda ozgina mehr, g'azab o'rniga uni to'g'ri tushunib, mehr bilan, ya'ni ozgina saxiylik bilan, ya'ni deganim saxiylik degani bu sizga qo'lingiz bilan biror narsa olib borib bering emas, uniga mehr bersangiz ham saxiylik, kulib gapirsangiz ham yoki yaxshilik bilan qabul qilsangiz ham, bir ayb bo'lsa, ayb ish qilsa ham unga g'azab qilmasdan uni to'g'ri tushungan holatda uni o'sha xatosini to'g'rilash kerak bo'lsa, shu mehr endi bu saxiylik deylik. Bunda jigar faoliyatimiz o't yo'lidagi muammolarga o'z-o'zidan bu ichkariga shifo bo'ladi. G'azab kasalliklarda, infeksiyalarda olib kirsa, mehr va saxiylik jigarimizni oziqlantirib beradi. Ruhiyatdan oziqlantirib beradi va bu moddiyatda shifo bo'lib beradi. Bundan keyingi o'ylanishlar bor insonda, ko'p o'ylanadi, orzu va umidlariga ishonchsiz bo'lib qoladi. Orzu qilaveradi, uzundan uzun orzu qiladi, lekin o'sha orzusiga ishonchi yo'qda, o'sha orzu uchun o'rnidan turib harakat qilmasdan o'tirgan joyda o'ylanib o'tiradi. Shunda qonda infeksiyalar, taloq nazorat qilayotgan qondan infeksiyalar qonga o'tib ketib qoladi. Bunda insonga birinchi bo'lib tug'ish jarayonida farzandni, homilani o'sishiga qattiq salbiy ta'sir qiladi. Ko'p kelinlarimizda qonda infeksiyalari bor. Bular kamroq o'ylanishmasdan shuni o'rniga ko'proq ishonch hosil qilsalar, oilasidagi nimasida, yanaki o'sha farzand ko'rishliklarda, boshqasida ishonch ichkarida, hayotga bo'lgan ishonch, o'ziga bo'lgan ishonchi, atrofidagi insonlarga ishonchi bo'lgan paytda qondagi infeksiyalar o'z-o'zidan yo'qolib ketadi. Bu infeksiyalarda taloq o'zi himoya qilib qondan tozalab chiqarib oladi. Chiqarib tashqariga chiqarib oladi. Bunda inson organizmi uchun katta bir shifo. O'sha aytgan tomonimiz o'zi davolaydi. Demak, hozir befarzandlik kuzatilayotgan ayrim oilalarda, homila o'smay qolib nobud bo'layotgan ayollarda ko'pincha shunaqa holat bo'ladi. Unda o'ylanishdagi o'yinchalik sabab bo'ladi. Sabab bo'ladi. Endi bunda buyragimizda esa qo'rquv, xavotir, xotirjamsizlik bo'ladi-ku. Misol uchun men farzandim maktabdan kelmayapti, xavotir olgan sarim menda ichkarimda, buyragimda, immun tizimimga ta'sir qilib, qon bosimimga ta'sir qiladi. Endi Allohga omonat qilib qo'ydim, ko'nglimni xotirjam qilib, kelishini Allohdan so'rab kutib turdim. Bunga endi taloq bilan, taloqning yordamida ishonib turdim. Bunda meni buyrak tizimimga salbiy ta'sir qilmaydi. Shunday tushunsak bo'ladi.
keyin qon bosimlarida keyin uni immun tizimimizni quvvatlab beradi. Qancha odam xavotir olurgan sari hayotdan xavotir olishi mumkin. Hayot keyingi kelajagidan, ertangi kundan xavotir oladi. Salbiy xavotirlar. Endi xavotir bo'ladi, yaxshi xavotirlar ham bo'ladi, yomon xavotir. O'sha salbiy xavotirlarda immun tizimimiz pasayib ketadi. Bunda eng asosiy eshitish tizimimizga ta'sir qiladi. Eshitish tizimimizni har bitta ta'sirida ruhiy va jismoniy jarohatlarda bunda buyrak javobgar bo'ladi. Buni asosiy xulqimizdagi, xarakterimizdagi ta'siri bunda xavotir, qo'rquv, xotirjamsizlik. Xotirjam bo'lgan insonda bu narsalarda o'z-o'zidan davosi bo'ladi. Endi yurak faoliyatimizga quvonch bilan tushkunlik ta'sir qilar ekan. Quvonch atrof muhitdagi qaraganingizdagi quvonchli narsalardan bahra olganimizda bizning yuragimizdagi qon aylanish tizimimizga javob bergan yurak bo'lgan yurak organizmimizni boshqaruvchisi bo'lgan yuragimizga bu yaxshi ta'sir qiladi. Agar tushkunlik bo'lib, har narsadan tushkun bo'lib, hamma narsani yukini o'zimizga olaversak, sal narsaga tushkunlik bo'lursak, qon aylanish tizimimizda, aqliy faoliyatimizda, ruhiyatimizda bu qattiq xotiraga, mustahkam abadiy xotiraga, ko'p xotira tizimiga ham shunda ta'sir qilib qoladi. Endi g'am. G'am bo'ladi, insonda har xil g'amlar, ichkarini kavlab ko'rsa ko'p g'amlar chiqadi. Bu g'amlarda ko'pincha o'ylaversak, g'am yeyversak, hashi arzimagan narsalarga, ya'ni dunyoviy g'amlar bo'ladi. Oshiqcha isrofgarchiliklar g'ami bo'ladi. U g'amlar misol uchun ko'pincha ayollarda moddiyatan g'am, arzimagan, misol uchun usiz ham hayot kechirsa bo'ladigan hayot bo'lsa, unga kurashadi. Shunda o'pka faoliyati, bosh miyagacha qon kislorod yetib borish, oyoq uchigacha kislorod yetib borish kerak bo'lgan, shunga javobgar bo'lgan o'pka faoliyatimizda kasalliklar, yo'g'on ichakda qabziyatlar, yo'g'on ichakdagi suv va vitamin nazoratini yo'qotib qo'yishliklari va har xil teri kasalliklarda javob. Endi biz unda qayg'urish degan narsa bo'ladi o'pkada. Yaqinlaringiz uchun qayg'urasiz. Bir qo'shningizdan xabar olishingiz kerak, u haqida qayg'urasiz. Uni uyda yoki singlingiz, ota-onangiz, farzandingiz uchun yaxshi qayg'urishlar, deyingiz uchun, farzandlaringiz ta'lim olishligi uchun, oilangiz mustahkamligi uchun qayg'urasiz. Bunda o'pka faoliyati eng yaxshi natijaga erishib turib, o'pkaning eng kichkina sharikchalarida ham kislorod yig'ish faoliyati rivojlanadi. Shunda bu bosh miyaga yetarli darajada va oyoqlaringiz uchigacha kerak bo'lgan shu kislorod yetib boradi. Hozir 5 ta asosiy organimizga kerak bo'lgan xulq-atvorimiz bu bizni tashqi muhit bilan ichkariga ta'sirini va qanday yaxshi va yomon ta'sirlarini gapirib o'tdik. Endi bu yerda aytib o'tish mumkin, hammani ham xulq-atvori insonga Alloh tomonidan berilgan. Buni xulqi hammani ham hammaniki har xil, hamma bir xil bo'la olmaydi. Lekin fe'l atvor deganda bor. Lekin xulq atvor bor. Fe'l atvor Alloh tomonidan berilgan, har bir insonga o'ziga berilgan. Kimdir muloyimroq, kimdir shiddatliroq, epchilroq, kimdir shu mustahkam ish qilishda shuni ola fe'l atvorlar. Xarakter ichkarimizdagi bizga Alloh tomonidan berilgan bizdagi xarakterlarimiz. Endi o'sha xarakter fe'l atvorimiz, fe'l atvorimizni taraqqiy etkizib, yaxshi shuni hozir aytib o'tganimdek, shu fe'l atvorimizni ijobiy narsalar bilan to'yintirsak, xulq atvorimiz taraqqiy etib, tashqi muhit bilan bizni ichkaridagi yaxshi hayot bilan ta'minlab beradi. Ichkarida yorug'lik, ichkarida sog'lomlik, tashqi muhitdagi go'zallik bilan ichkari namoyon bo'lib yaxshi natijalarga erishsa bo'ladi. Mana inson tabassum qilganda men sizga kulib qarasam, sizda qandaydir quvonch sizga yuqtiraman. Sizni qandaydir ichingizdagi ruhiyatingizni ko'taraman. Ruhiyatingizga ozgina ozuqa beraman. Siz endi shu menga bergan, men sizga bergan ozuqam sizga yaxshi ta'sir qilganini evaziga menga quvvat qaytarasiz. Menga keraklik oldi berdi qilamiz. Ham sizga foyda, ham meni o'zimga foyda. Endi men sizga qandaydir ichki ginam bilan qovog'imni solib qarashim yoki shunaqa sizga ahamiyatsiz holatda bo'lib yoki
salom bermay o'tib ketishligimi bo'lsa, shunda sizga bergan shu nimam sizni qalbingizga sal bo'lsa ham botib qoladi-ku, shunda sizni immun tizimingizga xavotir olishlikka, ya'ni buyragimizga ta'sir qilayotgan xotirjamsizligingizni keltirib chiqqanimi evaziga sizdagi g'am menga ham yuqib qolishligini ta'siri juda katta. O'shuning uchun payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam tabassum yuzli bo'linglar. Bu tabassum yuzli bo'lishlik eng yaxshi narsa deb o'ylayman. Tashqaridagi insonlar uchun bir-biriga muomalada tabassumda ko'proq bo'lsak, bir-birimizga kulib qarab qo'ysak ham biz bir-birimizdan quvvat olib, ha deb doktorga murojaat qilishligimizga, ha deb har xil kasalliklardan aziyat chekishligimizga nuqta qo'ygan bo'lamiz. Rahmat Nozimaxon, juda ham chiroyli suhbat bo'ldi. Demak, bizni eshitgan muxlislarimiz o'ylaymanki, xulq atvoriga e'tibor berishadi. Yaxshi insonlar bo'lganda, xulqi go'zal inson bo'lganda, nafaqat o'zlariga, balki atrofdagilarga ham shifo ulashishi mumkinligini, sahiylik qilganda jigaridan, jigarini haqqini ado qilayotganligi bo'ladi. Endi har bir organimiz o'zining haqqi bor ekanda, buni haqqini ado etishligimiz shuni ichida ekan. Jigarimizni haqqini ado etishligimizda o'sha sahiyligimiz, mehr ko'rsatishligimiz, yurakka bizga Alloh taolo bizga yurak berib qo'ydi, buni haqqini ado etishligimiz, kimgadir tabassum yuzli bo'lib qarashligimiz, yuragi ta'sir oynasi yuz bo'lganligi uchun tabassum yuz bilan bo'lib yuragimizni haqqini ado etib qo'yamiz. Chunki buni har bir narsani zakoti bo'lganda, bularda ham o'zini zakotlari bor. Jigarimizni zakoti mehr ulashish, sahiylik bo'lishlik, talog'imizni zakoti desak bo'ladi, bu ishonch. Bu yurakda zakoti xavotir olmasdan xotirjam yashashlik, xotirjamlik. Yurakda zakoti quvonch bo'ldi. O'pkani zakoti esa qayg'urish, yaqinlaringiz uchun qayg'urish bo'ldi. Bularga ahamiyat berib yashagan inson ortiqcha kasalliklardan forig' bo'ladi. Sahobalar shunday yashagan ekanlarda, sahobalarda kasallik topilmagan-ku. Ular shunday yashashni bilishgan. Biz ham shu hayotga endi sekin-sekin harakat qilsak, o'zimizni o'zimiz davolab olamiz degan umiddaman. Rahmat. Chindan ham Xudo xolasa, o'ylaymanki, barchamiz bu suhbatdan manfaat olib, o'z huquqimiz ustida ishlab, nafaqat o'zimizga, balki atrofdagilarga ham shifo manbasi bo'lishga harakat qilamiz. İnşallah.